biz olamiz. Hammamiz bilgan mashina endi yangilangan ko'rinishda. Hammasi zamonaviy bo'lgan, ya'ni bu yerda eski sariq lampalar yo'q. Ola sergilarga borib balon taqadigan mashina emas. Faqat maqtaysan, kamchiliklarni ham aytmaysan deb aytardinglar, mana kamchiliklarni ham aytamiz. I mana mamda yana bitta plus tarafi bor. Minusi bo'lsa minuslarni aytaman, lekin bu menimcha plus. iPhone ishlatadiganlar bo'lsa biladi buni qadrini. Yo'lda zaryad tugab qolib, tam birinchi g'ula power bank qidir degan narsalar bo'lmaydi. Birinchi navbatda prinsipdan olamiz, sanga aytaman demoqchi edim. Bu mashina puliga arziydimi, yo'qmi? Izohlarda yozib qoldirasizlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Hammamiz bilgan mashina endi yangilangan ko'rinishda. Oilaviy, byudjetni, ekonomichni, kamiga redline komplektatsiyada bo'lsa nima deysizlar? Bu qaysi mashinaligini topdinglarmi? Topmagan bo'lsangiz o'zim aytaman. Bu yangilangan Chevrolet Orlando. Birinchi asosiy optikasi haqida gaplashamiz. Demak, bu yerda ko'rib turganingizdek chiroqlari hammasi zamonaviy bo'lgan, ya'ni bu yerda eski sariq lampalar yo'q. Bu yerda mana liniyalari bor, kunduzgi yoritish chiroqlari, asosiy yoritish chirog'i ham ko'rib turganingizdek lupa ham LED. Demak, siz bu mashinani olganingizdan keyin qanaqadir tuning elementlari qo'shib o'tirishingiz shart bo'lmaydi. Oddiy optikaga ham demak, bu yerda pastki qismda tumankalar yo'q, lekin mana bunaqa takoy redline liniyalarini o'tkazib, mashinaga vidni chiroylikini berib qo'yishgan. Umumiy vid haqida gapiradigan bo'lsak, old qismdan siz bu mashinani Orlandoligini umuman bilmaysiz. Chunki bu yerda eski Orlandodan birorta ham namuna qolmagan, ya'ni asar ham yo'q. Ko'rib turganingizdek, oblisovkalar tepa qismda kichkina liniyasi bor i bu narsa hozirgi kundagi Equinox'larda yoki trekkerlarda aynan shunaqa. Menimcha bu trekkerdan ko'ra ancha chiroyli. Demak, davom etamiz. Old qismda asosiy gapiradigan narsalar, ha, yana bitta narsa, mana mana bu qismi bu yerda qora plastik qilingan, ya'ni bu mashina bilan siz oilaviy toqqa dam olishga chiqqan paytda yo'lsizlikdan ham qanaqadir ma'noda o'tishingiz mumkin. Aynan shuni hisobga olib pastki qismini qora plastik bilan zashita qilib qo'yishgan. Demak, davom etamiz. Old qism haqida fikrlarni hozirdan kommentariyaga yozib ketsangiz bo'ladi. Mashinani olgandan keyin tuning qilish shart emas deb aytgan gapimni yana bitta isboti. Mana mana bitta 225 50 17 Michelin balonlari qora redline liniyalar bilan chiroyli diskalar taqib qo'yilgan. Umumiy viddan ko'rganda mashinani vidini juda ham yaxshi ochib turadi. Eng muhimi sifat bor. Ya'ni oddiy sifatsiz ola sergilarga borib balon taqadigan mashina emas. Olib bemalol haydasangiz bo'ladi. Demak, mashinamizning orqa qismi haqida gaplashamiz. Bu yerda o'sha an'anaviy Equinox Tracker yoki Malibu'larda bor stop faralari ko'rib turganingizdek chiroyli. I orqa viddan ham Orlandoga o'xshaydimi yoki yo'qmi? Uni sizlar aytasizlar. Menimcha juda ham katta o'xshashli yo'q, nu qanaqadir taraflaridan azgina anglash mumkin. Toki siz mana bu yozuvni ko'rmaguningizcha, lekin bu Orlando deb uverini eta olmaysiz. Orqa qismini gapirgandan keyin biratola bagajnikni ham gapirib ketamiz. Bagajnik ochilishi elektronni mana knopka bilan ochamiz, lekin o'zimiz azgina kuch bilan tepaga ko'tarib yuboramiz. Yopilish qismi bu yerda ruchnik. Avtomatik emas, knopkalari yo'q, qo'l mehnati bilan yopiladi. I mana yukxonani kengligi. Bu mashinani oilaviy deb aytuvdik. Nimaga oilaviy? Chunki mana agar siz ikki qator bo'lib harakatlanadigan bo'lsangiz, sayohatlarda katta bagaj. Agar bolalar bilan yana bizga bitta qator kerak desangiz, bagajdan voz kechamiz va mana 3-chi qator o'rindiqlari ham bor. Bemalol katta oilalar orqada i 3-chi qator ham unaqa tor emas, daje 2-chi qator keng i 3-chi qatori ham yaxshigina keng. Bu yerda bemalol
o'sha farzandlarimiz o'tirib ketsa bo'ladi. 3-qatorda ham qulayliklari bor. Ularni interyerga o'tganda yana ham yaxshiroq ko'rsatib beramiz. Interyerga o'tishdan oldin hammaga qiziq bo'lgan texnik holat haqida qisqacha gapirib o'tamiz. Demak, kapot tagida 1.3 turbina motor joylashtirilgan, 0 dan 100 gacha 11.6 sekundda chiqadigan bu motor 160 ta ot kuchiga ega va shu kuchi bilan 100 kilometrga 6.1 litr benzin sarflaydi. Bak sig'imi 45 litrga teng. Menimcha bu eski Arlandodan ko'ra ancha kuchli, ancha ekonomichli, to'g'rimi? Oldingi Arlandoni minganlar bo'lsa, kommentariyada fikrlarni yozib ketasizlar. Qaysi biri yaxshi? Eskisi yoki bu? Bizda bo'lsa, interyer qismiga o'tamiz, ketdik. Interyer qismini gapirishdan oldin sizlarga mashinamizni pultlarini ko'rsataman mana. Bu o'sha an'anaviy deb o'ylab etdim. Equinox, Malibu trekkerlar bilan bir xil. Faqat bunda Malibu Equinox dedi, mana bitta panik knopkasi bor edi. Ya'ni o'sha ochib yopgandan keyin ovoz chiqarish va 4-tinchisi ham bor, u bagajni ochish. Bunda shu kamchiligi bor ekan, ko'pchilik faqat maqtaysan, kamchiliklarni ham aytmaysan deb aytardinglar. Mana kamchiliklarni ham aytamiz. Bu yoqda o'sha knopkalari yo'q, chunki bunga sabab aynan bagajda boya ko'rdinglar, o'zi avtomatik ko'tarilmaydi. Azgina mehr bilan ko'tarib olish kerak bo'ladi. Shuni hisobiga bu yoqda knopkalar yo'q. Bo'lgani bilan nima kerak bor deyishganda, lekin mana oddiy kalit emas, muhimi eshiklarni ochib yopsanglar bo'ladi. Demak, davom etamiz. Birinchi navbatda rul, har doimgidek rul haqida gapirmasa, e'tibor bermasa bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, bu yoqda juda ham chiroyli rul bor, hamma narsasi bor. Kojinli mana materiali i red line takoy qizil liniyalar bilan iplar bilan tikib qo'yilgan. Bu yoqda bir tarafda mashinamizda cruise control bor. O'shani boshqarish knopkalari, ikkinchi tarafda har doimgidek mediani boshqarish. Media haqida gapiradigan bo'lsak, bu yoqda ham o'sha Malibu Equinox hozir kunda chiqayotgan 10X lada bor monitor. Faqat buni qulayliklari sal ko'proq, ya'ni bu yoqda ingliz tili bor, bu Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'lgani bilan ingliz tili qo'shilgan. Internet ulab 4G ishlatsa bo'ladi. Apple CarPlay bor. Klimatni bu yoqdan boshqarsa bo'ladi, chunki mana bitta klimatni ekrani kichkina. O'shaning uchun bu yoqdan bemalol regulirovka qilsanglar bo'ladi. Xo'p, yana aytadigan narsamiz bu yoqda navigator bor. Navigatorda O'zbekiston qo'shilgan. Monitor hajmi bitta qarashda kichkina deyishingiz mumkin, lekin menimcha bu mashinaga yetarli darajada bor. I pastda o'sha har doimgidek knopkalari. Bundan keyin mana mediani tagida klimat nazorati bor. Bu yoqda ko'rib turganingizdek konditsioner i o'sha isitish tizimini yoqsak bo'ladi. Mashinamizda 6 sidinalar isitiladi, lekin sovutilmaydi. Orqada u qo'shimcha funksiyasi yo'q. Xo'p, bu yoqda opshiy qulflash xavfsizlik bor, ya'ni opshiy ishidan qulflasangiz bo'ladi. Undan keyin pastki qismda mana mana bitta takoy uruslarda bo'radigan takoy vidni qilib qo'yishgan PRNda shu obichni skors richagi i mana mana bitta yana bitta plus tarafi bor. Minusi bo'lsa minuslarni aytaman, lekin bu menimcha plus. Elektron ruchnik. Ko'p mashinalarda, masalan, bu budjetga olinadigan ko'p mashinalarda bu narsa elektron bo'lmaydi. Aynan o'zimizda chiqayotgan misol Dodge Tracker da ham adashmasam mexanika qo'l bilan ko'tariladi. Bu yoqda elektronli. Uni yonida mana mamniqa noodatiy patstakanlik. Buni ham o'rtasiga yana olib tashab, katta nimadir qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana bu bilan bo'lib turib, obichni ikkita patstakanlik qilsak bo'ladi. Patstakanligimizni yonida mamniqa telefon qo'yadigan joyi ham bor ekan. Bu ham menimcha yaxshi narsa, bitta plus. Telefonlarni qatga qo'yishni bilmay, takoy mamniqa qo'yib suv qo'yadigan bo'lsa, buni olib qatga qo'yishni bilmayotmaysizlar, mana takoy joyi bor. I mana bar qismiga keladigan bo'lsak, Malibu 2 barga yetishiga azgina qopdi mana takoy ustalar yumshoq material, red line liniyalari mana bu sideni bilan bir xil padmas qilib qo'yishgan i buni ichida xaladinligi bor. Bundan tashqari mana bu yoqda 3 ta USB port i bitta AUX
toçkası bor. Bundan tashqari mikro CD qo'yadigan joyi ham bor, ya'ni obichni fleshkalarni qo'yib, buni mediaga ulab ishlatsangiz bo'ladi. Bittasida bo'lsa, zaryadni ustroys bilan ulab qo'ysangiz bo'ladi. Ha, uni bu yo tarafida boy aytganimdek xaladilnik bor. Taqo yozda ichiga bitta muzdek narsani solib, uni muzdekligicha ushlab ketsangiz bo'ladi. Bar keng. Buni orqasida hali ikkinchi qatorga o'tganda aytaman, deflektorlari bor orqa uchun qulaylikni qilib qo'ygan. Xo'p, endi mashinamiz start stop bilan harakatga tushadi, kalit bilan emas. Zamonaviylashgan. I polni panorama yarmigacha ochiladigan lyuk. Bu ikkinchi qator oxirgacha borgan, daj uchinchi qatorga ham o'tadi. Mana ko'rib turganingizdek, panoramani bo'lishligi bu menimcha yaxshi. Tem bo'lib bunaqa katta mashinada panorama bo'lsa juda ham zo'r. Davom etamiz. Endi muzikalni sistemalar haqida gapiramiz. Juda ham oddiy emas, lekin professionalni ham emas. Obichni kolonkalar mana daj mana eshiklarda pishalkalar ham qo'yilgan. Haydovchidan chap tarafda asosiy yoritish chiroqlarini yoqib o'chirish. Bu Cobaltlarda takoy birinchi ko'rganimiz Cobaltlarda bo'lganda shunaqa. Tarpetka qismi, tepa qismi qattiq, mana o'rtasi yumshoq. Imam qattiq ham tak arzon qattiq emasdi, Cobaltlardagi qattiq narsa emas. Bu takoy jentralarda ham shunaqa. I bu mayda chuyda ovozlarni chiqarmaydi. Mana qismlari ham xuddi shunaqa. I sidena qismi ko'rib turganingizdek o'rtasi perforatsiya, kicheti koja mana i redline bo'lgani uchun takoy qizil hoshiya liniyalari bor. Mashinaning hamma joyida qizil liniya aylantirilgan. Bu eshik yopishkasida ham bor, sidenada ham, tarpetkada ham, rulda ham, daje mana bu skors richagini usti qismida ham redline'ligini anglatib turadigan qizil liniyasi bor. Bu menimcha mashinaga juda ham zo'r ko'rk berib turadi. Demak, apshivka, eshik apshivkalarini gapiradigan bo'lsak, mana mana bitta qo'l tegadigan joylari yumshoq kovshadan bo'lgan. Boy aytganimizda bu yerda qizil liniya i tepa pasi o'shani. Past qismi oyoq tegadi, artishga moslangan qattiq material i tepasi ham xuddi shunaqa. Bu yerga oyoq tegmaydi-ku. Prostoy narsa emas bu yerda ham. Endi bu yerda, bu yerda emas, aytadigan yana bitta minus tarafi bor. Bu ham biz sidenamizni boshqaruvi. Xo'p, sidenani oldi orqaga harakati elektronli, lekin bel qismi ruchnoy bo'lgan. Agar shuni ham orqa qismini ham elektronli qilib qo'yganda menimcha juda ham zo'r bo'lardi, lekin shunisini borligi ham menimcha yaxshi, boshqa mashinalarda shu ham ruchnoy bo'lib ketgan. Menimcha kichkinagina minus deb shuni aytsak bo'ladi. Endi ikkinchi qatordagi qulayliklar, agar bo'lsa kamchiliklarni ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda kengligini aytish kerak mana. Boy aytganimda ham birinchi qatorni, ya'ni mana sidenani o'zimga mosladim. Men ko'rib turibsizlar, mana gavdam masalan normalni. I shundan keyin ham mana orqada yetarlidan ortiq joy bor. Agar buni 7 o'rindiqligini hisobga oladigan bo'lsa, ya'ni orqada ham 2 o'rindiq bor. Bu narsa juda ham zo'r. Katta-katta mashinalarda ham agar bilsanglar 7 o'rindiqli bo'lsa, ikkinchi qator 7 o'rindiqli bo'lganini hisobiga tor bo'lib qoladi. Lekin bunda mana kengligi juda ham zo'r. Tepa qismi ham mana boshim tegib qolmaydi, bemalol harakatlansam bo'ladi. Bu yerda qulayliklar mana bitta takoy sizdan orqasida pastda o'sha asosiy ko'p mashinada bor cho'ntak, tepasida ham ikkita kichkina cho'ntaklari bor ekan. Betkani, smartfonlarni yoki kerak narsalarni qo'yib ketsangiz bo'ladi. Mana bu yoqda ham xuddi shu narsa. Mana boya aytganim, barra orqasidagi deflektor. Bu ikkinchi qator uchun komfort degani, ya'ni bemalol bu yoqda o'sha birinchi qatorni konditsioner pechga yoqilsa, bu yoqda ham mana o'zimizga moslab, to'g'irlab ketsak bo'ladi. Buni tagida gadjetlarimiz uchun ikkita USB port bor. Uzoq yo'lga harakatlanayotgan paytda aynan shu narsa juda ham kerak bo'ladi. Ayniqsa iPhone ishlatadiganlar bo'lsa biladi buni qadrini. Yo'lda zaryad tugab qolib, tam birinchi go'li power bank qidir degan narsalar bo'lmaydi. Oddiy narsa deyishingiz mumkin, lekin kerakli narsa. Buni ham bitta plus deb aytsak bo'ladi. Kichkina minusi bor. Bu minusi ikkinchi qator o'rindig'idagilar uchun podstakanlik yo'q. Ya'ni mana bu o'rtadan
anaqa podgalovnik yoki podstakanlik tushmaydi, chunki bu ambisidiyani bitta, ana orqa qismga o'tish uchun moslangan. Lekin mana bitta takoy detskiy sidenalarni qotirish uchun Isofix tutqichlari qo'yilgan. Bu yoq ham polni mana bu o'rtasi perforatsiya, ikki cheti koja juda ham zo'r. 3-chi qatordagi kengligini sizlarga ko'rsatamiz, lekin men o'tib ko'rsata olmayman. Chunki bu yoq endi 3-chi qator baribir detskiy hisoblanadi. Bu yoqga men ozgina qiynalib qo'ysam kerak. Lekin mana 3-chi qatorda ham mana ikki chetda qo'l qo'yish uchun kichkina narsalarni qo'yish uchun vositalar bor. I mana mantda chirog'i ham bor 3-chi qator uchun alohida. Yangilangan Arlando bilan sizlarni qisqacha tanishtirishga harakat qildik. Ko'rib turganingizlar, mashinalar hammasi aynan shu uchta rangidan hozirgi kunda avtosalonimizda, ya'ni Green Energy da sotuvda bor. Agar bu mashina sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib yoki aynan avtosalonimizni o'ziga kelib, ko'rib, o'rganib, yoqsa sotib olsangiz bo'ladi. Ya'ni ochirt kutish, boshqa degan narsa bo'lmaydi. Nalichida sotuvda bor. Shuncha qulayliklarga ega bo'lgan mashinamizning narxi $33,000. Bu mashina puliga arziydimi, yo'qmi yoki qaysi mashina bilan solishtirsa, taqqoslasa bo'ladi. Izohlarda yozib qoldirasizlar, e'tiboringiz uchun rahmat.